Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Navbatdagi ma'ruza mashg'ulotlarimizni davom ettiramiz. Bugungi ma'ruzamiz O'zbekiston rivojlantirishning harakatlar strategiyasi, milliy taraqqiyotning asosi mavzusini o'rganamiz. Bugungi mavzumuzda asosan quyidagi masalalarga e'tibor qaratamiz. O'zbekistonning milliy taraqqiyot yo'li bu innovatsion model sifatida O'zbekiston Respublikasini yanada rivojlantirish bo'yicha harakatlar strategiyasining qabul qilinishi, uning mazmun va mohiyatiga to'xtalamiz va harakatlar strategiyasida belgilangan ustuvor yo'nalishlar negizida umumxalq manfaatining ifoda etilishi masalalariga to'xtalamiz. Demak, O'zbekiston mustaqillikka erishganidan so'ng milliy davlatchilik poydevorini barpo etish, mustaqil taraqqiyotni belgilab olish maqsadida rivojlangan davlatlar tajribasini o'rgandi. Demak, aniqroq aytadigan bo'lsak, bu 97 davlatni iqtisodiy, ijtimoiy, siyosiy rivojlanish yo'lini tajribasini o'rganib chiqdi va mana shu xulosalarga tayangan holda hamda milliy va geografik hudud imkoniyatlarimizni, demografik shart-sharoitlarimizni inobatga olib, shunga mos bo'lgan taraqqiyot modelini ishlab chiqish zarur edi. Va dunyoda turli davlatlarni taraqqiyot modellari o'zini oqlagan taraqqiyot modellari juda ham ko'p. Lekin har bir davlat o'ziga xos bir subyekt sifatida biri ikkinchisiga o'xshamaydi. Demak, har bir davlat o'z imkoniyatlaridan kelib chiqib, taraqqiyot yo'llarini o'zlari belgilashi lozim. Va mana shunday xulosaga tayangan mamlakatimizda ham taraqqiyotning o'zbek modeli ishlab chiqildi. Demak, yuqorida ko'rib turganingizdek, o'zbek modeli qariyb 25 yillik davr mobaynida o'zining mamlakatdagi jarayonlarni barqarorlashtirishda avvalo ijtimoiy siyosiy barqarorlikni ta'minlashda asos bo'lganligini, mustaqil davlatni hokimiyat tizimini mustahkamlaganligida, aholining keskin tabaqalashuviga yo'l qo'ymasligi bilan alohida bir o'zini xususiyatini ifoda etdi. Demak, mamlakatning mana shu belgilagan yo'li ma'lum darajada xalq xususiyatlari bilan, xalqona xususiyatlari bilan mos keldi va ijtimoiy siyosiy barqarorlikni saqlashda asos bo'ldi. Dastlabki iqtisodiy o'sha munosabatlar shakllandi, ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishda ma'lum bir jarayonlar kuzatildi va zamon doim o'zgaradi, shiddat bilan o'zgarayotgan dunyoda, demak, islohotlar, taraqqiyot modellari ham o'zgarishi mumkin. Va shundan kelib chiqib, shiddat bilan o'zgarayotgan zamon va O'zbekiston tajribasida endi qanday vazifalarni belgilash oldimizda bir vazifa sifatida qo'yildi. Demak, jamiyat hayotining barcha sohalarida tub o'zgarishlarni taqozo etdi. Endi u yoki bu sohada passiv islohotlar emas, faol islohotlarni amalga oshirishni davr o'zi taqozo etdi. Istiqlolga erishgan yurtimiz, demak, mustahkam qadam bilan mustaqillikni mustahkamlagan bo'lsa, mustahkam qadam bilan istiqbolga qadam tashlay boshladi. Endi taraqqiyotning keyingi bosqichiga biz qadam qo'ya boshladik. Bu o'z-o'zidan yangi islohotlarni taqozo etardi, yangi dasturlarni taqozo etardi va islohotlar yanada jadallashdi hamda 2017 yilning 7-fevralida harakatlar strategiyasi taklif etildi. Demak, harakatlar strategiyasini taklif etilishi tarixiga biroz to'xtaladigan bo'lsak, barchangizga ma'lum, 2016 yilning 4-dekabrida prezident navbatdagi prezident saylovini o'tkazilishi bilan umumxalq tanlovi asosida Shavkat Mirziyoyevning prezident sifatida saylanishi va ular tomonidan davlat va jamiyatni rivojlantirishga oid islohotlarga oid bo'lgan yangi takliflar ilgari surildi. Demak, ularning dasturi, programmalari taklif etildi. Mana shu programmani asosida yoki taklif etayotgan harakatlar strategiyasini asosini agar esingizga olsangiz, 5 ta ustuvor yo'nalishdan iborat. Mana shu ustuvor yo'nalishlarni paydo bo'lishiga yoki mana shu aynan ustuvor yo'nalishni belgilanishiga nimalar turtki bo'ldi degan bir masalaga to'xtaladigan bo'lsak, eng avvalo mamlakatimiz konstitutsiyasi qabul qilingan 24 yilligi munosabati bilan prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning mana shu tantanali marosimda so'zlagan nutqini esingizga oling. Mana shu marosimda eng avvalo barcha jarayonlarni tahlil etar ekan asosiy e'tiborni sud huquq tizimiga, prokuratura, ichki ishlar tizimiga qaratdi va bu sohadagi yig'ilib qolgan muammolarni, bu sohadagi xalq bilan uzilishlarni tanqid ostiga oldi. Va ikkinchi asos esa 2016 yilning 14-dekabrida mamlakatimiz parlamentidagi prezidentimizni chiqishlari, ularni
nutqlarida e'tiborga olindi. Mana shu Oliy Majlisni qo'shma yig'ilishida prezidentimiz tomonidan eng avvalo siyosiy partiyalar faoliyati keskin tanqidga olindi. Undan tashqari ijtimoiy soha tanqidga olindi. Va mana shulardan kelib chiqib, yangi yilni nomlanishi, xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili dasturini ishlab chiqishdi. Chiqish masalalari harakatlar strategiyasining fundamentini tashkil etdi. Demak, harakatlar strategiyasi prezident farmoni bilan 4947 sonli prezident farmoni bilan 2017 yilning 7 fevralida taklif etildi. Demak, prezidentimiz tomonidan taklif etilgan mana shu harakatlar strategiyasini asosida nimalar turardi? Shiddatli o'zgarayotgan jahon, uning tajribasi, dunyoda iqtisodiy globallashuvning jadallashayotganligi masalalari harakatlar strategiyasini tub mohiyatida qamrab olindi. Demak, strategiyani amalga oshirishdan asosiy maqsad nima edi? Eng avvalo, hozirgi kungacha amalga oshirilayotgan islohotlarni samarali bo'lishini ta'minlashga erishish, davlat va jamiyat qurilishini modernizatsiyalash va iqtisodiyotni liberallashtirish masalalari inobatga olindi va davlat va jamiyat qurilishini jadallashtirish uchun barcha shart-sharoitlarni yaratish asosiy maqsad sifatida belgilandi. Xo'p, harakatlar strategiyasi 5 ustuvor yo'nalishdan iborat ekanligi ma'lum. Demak, bu ramziy ma'noda turli ranglar bilan belgilangan harakatlar strategiyasining birinchi ustuvor yo'nalishi davlat va jamiyat qurilish tizimini takomillashtirish. Bu Amir Temur davlati qudratli bir davlatga timsol sifatida moviy rang belgilandi. Qonun ustuvorligini ta'minlash, sud huquq tizimini yanada isloq qilish ikkinchi ustuvor yo'nalish sifatida belgilandi. Uchinchi ustuvor yo'nalish iqtisodiyotni rivojlantirish va erkinlashtirish, uni liberallashtirish masalalari hamda 4-chi yo'nalish esa ijtimoiy sohani rivojlantirish va 5-chi yo'nalishdagi vazifalar xavfsizlik, diniy bag'rikenglik, millatlararo totuvlik va o'zaro manfaatli va amaliy ochiq tashqi siyosat kabi ustuvor yo'nalishlar belgilab olindi. Mana shu belgilangan harakatlar dasturini mazmun mohiyatida ikkita tamoyil mavjud ekanligiga e'tibor qaratish lozim. Birinchi tamoyil xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqimizga xizmat qilishi kerak tamoyili. Ikkinchisi esa xalq boy bo'lsa, davlat ham boy bo'ladi tamoyillari harakatlar strategiyasini tub mohiyatida turadi. Demak, mana shunday hayotiy g'oyalarni ro'yobga chiqarish biz uchun albatta keyingi bir kutilayotgan natijalarni berishi nazarda tutildi. Demak, harakatlar strategiyasini amalga oshirish jarayonida xalq qabulxonalarini faoliyati boshlandi. Demak, bu xalq manfaati uchun strategiyani maqsad mazmunida turgan xalq manfaatini ro'yobga chiqarish, uni himoyalash uchun qilinayotgan amaliy ishlarni ifodaladi. Ijtimoiy himoyaning tizimli yo'lga qo'yilayotganligi hamda kambag'allikni tugatish choralarini demak boshlanganligi bu strategiyani mazmun mohiyatini tashkil etadi. Demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, harakatlar strategiyasi doirasida hozirga qadar ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishga daxldor bo'lgan ko'plab qonunlar qabul qilindi, ko'plab farmonlar, ko'plab dasturlar qabul qilindi va demak, maqsad mana shu qonunlarni demak amalga oshirishdan, uni hayotga tatbiq etishdan maqsad xalq manfaatiga xizmat qilish, demak davlat va jamiyat qurilishini rivojlantirish, demak uni davlat va jamiyat qurilishini rivojlantirish va jamiyatda barqarorlikni yuzaga keltirishga xizmat qiladi. Va demak, bu jarayon hali davom etadi. Keyingi masalalarimizda esa bevosita har bitta ustuvor yo'nalish masalasiga to'xtalib o'tamiz. Demak, bugungi ma'ruzamiz qisqacha mana shundan iborat. Savollar, boshqa murojaatlar bo'ladigan bo'lsa, elektron pochta orqali bevosita muloqot qilishimiz mumkin. Bugungi ma'ruzamiz mana shundan iborat. Rahmat.